Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Befarzandlik davosi. Befarzandlik shifolaridan biri tahajjud namozi o'qish va istig'for aytishdir. Hikoya qilinishicha, bir kishi masjidga farz namozlari o'qilmaydigan vaqtda kirdi. Shu vaqt yoshi katta qari kishi uni ko'rib, "Ey bolam, bu yerga kel. Namoz o'qilmaydigan vaqtda masjidga kelibsan. Yuzingni g'am qayg'u egallabdi. Senga nima bo'ldi?" dedi. Kishi: "Otajon, uylanganimga bir necha yillar bo'ldi. Hanuz men ular bilan, ular men bilan o'ynaydigan farzandlar ila Alloh meni rizqlantirmadi. Farzand ko'rmadik. Dunyoda bormagan tabibim qolmadi. Birortasidan shifo topmadim," dedi. Qari kishi bu farzand ko'rmagan kishiga: "Bolam, o'tirgin. Men senga hozir bir dorini beraman. Bu dorini ichish g'oyatda qiyin, ammo lekin Allohga qasamki, unda shifo bordir," dedi. "Otajon, u qanday dori?" deb so'radi. Qari kishi: "Bu dori sen va ayoling bomdod namozidan bir soat oldin turib, avvalgi yarim soatida tahajjud namozini o'qib, ikkinchi yarim soatida istig'for aytishinglardir," dedi. Alloh taolo aytadi: "Bas, o'z Robbingizga istig'for ayting. Albatta, u gunohlarni ko'plab mag'firat qilguvchidir. U zot osmondan ustingizga ketma-ket baraka yomg'irini yuboradir va sizga mol-mulk va bola-chaqa ila madad beradir. Va sizlarga bog'-rog'lar hamda anhorlarni beradir. Sizlarga nima bo'ldiki, Allohning azamatini o'ylab ko'rmaysizlar? Holbuki, u sizlarni holat-maholat yaratdi." Nuh surasi 10-14 oyatlar. Bu kishi darhol ayolini oldiga borib: "Azizam, Allohga hamd bo'lsin. Allohga hamd bo'lsin. Allohning izni ila dori topdim. Dori topdim, lekin juda qiyin ekan," dedi. Ayoli: "Azizim, u qanday dori?" dedi. Eri: "Bomdod namozidan bir soat oldin turib, avvalgi yarim soatida tahajjud namozini o'qib, ikkinchi yarim soatida istig'for aytishimizdir. Shuni qilishga tayyormisiz?" dedi. Ayoli: "Azizim, albatta tayyorman, zero bu Allohning kalomidir," dedi. Eri: "Qachon boshlaymiz?" dedi. Ayoli: "Bugundan boshlaymiz," dedi. "Bugundan boshlaymiz, inshaalloh begim," dedi. Kishi ayoli bilan birga shu amalni qila boshlashdi. 15 kun o'tgandan keyin ayolida homiladorlik alomatlari ko'rindi. Er ayolini tabibga olib borganda, tabib bu kishiga "Ayolingiz homilador," deb aytdilar. Alloh azza va jalla farzand ko'rishga chiqayotgan birodarlarimizga solih-soliha zurriyotlar ato etsin.